Bu kiyimlarni zo'rligini, o'zbek o'zi kiyinmasa ham bolasini kiyintiradi-ku. 1-iyun ham yaqin. Bolalaringizga nima sovg'a olishni o'ylanyapsizmi? Barcha narsalarni bir joydan topishingiz mumkin bo'lgan magazin haqida ma'lumot beramiz. Bu yerda yangi tug'ilgan chaqaloqlardan tortib 12-13 yoshdagi o'g'il bola va qiz bolalar uchun Turkiya va Xitoydan keltirilgan eng sifatli kiyimlarni bemalol xarid qila olasiz. Siz bu magazindan nafaqat yumshoq o'yinchoqlar, kiyim-kechaklar, turli xildagi sizga zarur mahsulotlarni, balki bolajonlaringiz uchun kerak bo'ladigan eng sifatli va ishonchli kashalarni ham topa olasiz. Bu yerdagi kiyimlarning sifatiga alohida e'tibor berilib, barchasi 100% paxta tolasidan ishlangan kiyimlar bo'lib, bolangizga allergiya bermaydi. 1-iyunda bolangizni xursand qilishingizni aniq bilaman. Joy qidirib ovora bo'lib yurmang. To'g'ri shu magazinga kelavering. Siz ushbu magazinga bizning nomimizdan tashrif buyuradigan bo'lsangiz, sizga mana shunday esdalik sovg'alari taqdim qilinadi. Manzilga keladigan bo'lsak, Jondor markaziy svetoforidan Anhor to'yxonasiga burilganda chap qo'lda joylashgan Chikko bolalar magazini.